Assalomu alaykum, aziz hamkorlarimiz. Bugun Ersax korporatsiyasining marketing planidagi belgilangan ball va sovg'alar bilan tanishib chiqamiz. Ersax marketing planida 1 ball 221 760 so'm, 10 ball esa 2 217 000 so'mni tashkil qiladi. 1 ballik buyurtma uchun sovg'a berilmaydi. 2 ballik buyurtmangiz uchun xaridingizdan tashqari bitta sovg'a qo'shib beriladi. 3 balli buyurtmangiz uchun ham korporatsiya tarafidan bitta sovg'a qo'shib beriladi. 4 ballik buyurtmangiz uchun 3 ta sovg'aga ega bo'lasiz. 5 ballik xarid uchun 5 ta sovg'a qo'shib beriladi. 6 ballik buyurtma uchun 6 ta sovg'a qo'shib beriladi. 7 ballik buyurtmangiz uchun 6 ta sovg'a. Ersax sistemasidan tanlab olasiz. 8 balli buyurtma uchun 8 ta sovg'a qo'shib beriladi. 9 ballik buyurtma uchun 8 ta sovg'a beriladi. 10 balli xaridingiz uchun esa 9 ta sovg'ani Ersax sistemasidan tanlab olasiz. Har bir hamkor uchun tug'ilgan kun sovg'alari beriladi va bundan tashqari har oyda 2 marta ehson kunlari mavjud. Ersax korporatsiyasi qimmatbaho sovg'alarga boy korporatsiya.